Assalomu alaykum, Sanjirbek Uskunadan hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning seshanba kuni 27-iyun 2023-yil biz Namangan viloyati, Namangan tumani Nematjondamiz. Xudo xolasa ko'ryapsizlar, bu yerdan oldin ham chiqarganmiz. Mana yangi patrulya kelibdi. Hozir yo'lda yana kelyapti ekan. Bundan tashqari yana Anguslar bor. Ularni ham ko'rsatamiz. Videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimizga yoqsa like, yoqmasa dislike bosib o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishlaringiz mumkin. Mabodo shu videoni ko'rayotgan mehmonlar bo'lsa, ekraningiz o'ng tomonida past tarafida podpisatsiya tugmachasi bor. O'sha bir marta bosib qo'ysangiz, siz bizga obuna bo'lasiz. Har kuni yangi kirayotgan videolarimizni sizlarga bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsa. Hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha chiroyli syomka qilib beramiz. Hozir bular tashqariga olib chiqamiz, hurmatli obunachilar. Keyin Anguslardan ham ko'rsatamiz, nasib bo'lsa. Angusni hammasini ko'rsatib, chiroyli qilib sizlarga yoritib beramiz, nasib bo'lsa hurmatli obunachilar. İnşallah nasip bo'lsa. Xo'sh, hurmatli obunachilar, hozir Anguslarni ham ko'rsatamiz, aytdik. İlk nomerlarni ekranga yozib qo'yamiz, telefon qilinaveradi. Bo'lmasa ham sizlar kutilmagan holatda syomkamiz boshladik. Hozir kepeydi sepib qo'yishdi. Jonivorlar bular menimcha ertalab kelgan yoki kech payt kelgan, hozir akamiz o'zidan so'rab ma'lumotni olamiz. Mazza qildi mana, xudo xolosa. Bosishyapti. Ketdik bo'lmasam. Hurmatli obunachilar, bu yoqqa olib chiqib oldik mollarni. Sen sekin aylantirib ko'rsataveramiz, nasib bo'lsa. Xudo xolosa. Ana mollar yuribdi hammasi bu yerda. Obshi soni nechta aka bu yerda? Soni. Bu yerda 40 ta. 40 bosh, ha? Yo'lda kelayotgani nechta edi? Yana bitta sizni bor dedingiz. Yo'lda yana 14 ta kelyapti. 14 bosh, ha? Ha. Mashinalar sheriklarimi? Mashina sheriklari. Bular qachon keldi o'zi aka bular? Kecha kechqurun keldi. Kecha kechqurun, ha? Ha. Kecha kechqurun. Yaxshi. Mashalloh. Angushlaringiz nechta aka, Angushlar? Anguslarimiz 15 ta. Yo'lda 15 tasi sotilib ketib qoldi ular. 30 ta edi. 30 tamidi? Ha. 15 ta sotilib ketdi, 15 tasi kelgan. Ha, keldi. Bo'ldi. U bular sherik 15 ta nima kech qolib ketdi? Kech o'tdim postdan. Ha, postdan. Ikkita mashina bo'linib o'tgan hisobiga ular qolib ketib qoldi. Ha, tushunaman. Xudo xolis bugun yetib keladi hozirlar. Keladimi hozir? Bir soatda? Hozir yetib keladi hozir. Yo'lda o'zi. Bo'ldi. Ular kelguncha kechikib ketib qolamu? Bu hammasi bular syomka qilaveraylik. Sizlar kelgunchalaring yetib keladigan yaxshi, xudo xolisa. Aka, bitta qo'yug'i suyug'i necha puldan? Chiroyli qaytavering naqdi. Aka, hayitga aksiya xudo xolisa. Xudo xolisa, bayramga. Bayramga aksiya qilayotgan idi hayit bilan hammalarni tabriklaymiz, Qurbon hayiti bilan. Hurmatli obunachilar, hammamizni uyimizda to'kin sochinlik bo'lsin, vatanimiz tinch bo'lsin, o'ylagan niyatlarimizga yetaveraylik. Gapiraveran aka, endi gapingizni bo'lyapman. Aka, bu yerda 8 milliondan 10,5 milliongacha narx qo'yamiz. 8 milliondan 10,5 milliongacha, ha? Aslida bu yerda hozir 12 millionli mol bor, 11 millionli mol bor. Aha. Aksiyasi o'shanda 10,5 milliongacha patologini narx qo'yamiz. Patologini, ha? U yoqda kelayotgan mollarga kelgandan keyin narx o'sib ketmaydimi? Yo'q, yo'q, ular ham shular bilan bir xil. Bir xil, ha? Ha. Bo'ldi. Mana hurmatli obunachilar, 8 milliondan 10,5 milliongacha dedingiz-a? 7,5 million, 7 millionligi ham bor. Endi uni hozir aytsak, keyin menga o'shani ber deb turib olishyapti ba'zi bir klientlar. Yo'q, ha. Kelgandan keyin ko'rish bo'ladimi? Ha, aslida bor, ko'p emas, bir ikkita 7-liklari ham bor. Ichida bor. Bo'ldi. Jon, bular suv ichdimi? Kelgandan keyin. Ha, suv ichdi, ichdi. O'shaning qornlari sal bo'lsa chiqib qoldi-da bu yerda. O'sha chanqab suv ichdi, hammasi qorin chiqarib yubordi. Ha, yaxshi. Voy, qalaysan, ey. Mana qadan kerak yotdi. Jonivor. Aga, quyuq suyuq bitta joyga olsa-chi aka? Quyuq suyuq bitta joyga olsa endi Sanjarxon aka hozir bu yerda 40 bosh. Aha. 14 bosh hozir yetib keladi, xudo xolisa 1-2 soatda hozir tushiramiz uni. 54 tani aytamiz, 8,5dan beramiz aksiyasida. 8 milliondan beraverasizmi mana shu bittaga naq pul sanasa? Endi 8,5 oxiri, endi ozmoz qani ko'ramiz. Yo'q, zo'r naq aytingiz aka, men hozir kelib turib misol uchun 8,5 hozir savol berayotganimdan oldin bitta o'ylab ko'rdim. 8,5dan aytadi deb o'ylaganim yo'q lekin. O'shanda ham hozir sizdan so'ragim. Sanjarxon aka, bu yerda aksariyat mollar o'zi 10 million, 11 million, 12 millionli mollar bor. Ya, bilib turibdi, mollar zo'r. Aga, mobodaga 8 milliondan yo'q desa. Hisobimizga qaraymizda. Endi aslida bu yerda katta mollar ko'p endi. Sanjarxon aka, bo'shashga xudo xolasa mana aksiya deb turib, endi orzonli joyitini qani degan joyitiga mana orzon aytyapmiz. Xudo xolasa yo'lida narxi. Bo'ldi.
Birinci kol bo'lganligi uchun orzomizda, xudo xolasa. O'zingiz birinchi xulob kelasiz aka? O'zimiz borib olib kelamiz. Bo'laveradi. Mana, hurmatli obunachilar, narxlarni bemalol solishtirib ko'ra olasizlar. Hozir angushlar olib chiqsa, angushlarda ham narx chiroylimi? Angushlarniki ham aksiyada. Bo'ldi, xudo xolasa, angushlar ham aksiyada ekan. O'tgan safarlar asadga qolgan qolmaganmi? Yo'q, yo'q, ulardan qolmagan. Asadkasi yo'q-a? Yo'q. Bo'laveradi. Yuchi. Mana bayramga aksiya qilishyapti, hurmatli obunachilar. 8 milyondan 17 milyongacha deyishyapti. Lekin aslida 11 million, 12 millionlik mollardan bor olasizlar. Lekin bayram sifat bo'lgan sababli aksiya mana xudo xolasa xalqimiz mazza qilsin deyishyapti. Kelasiz, tanlab xohlagan sanlab bo'lmasan bitta joyga bo'lsa, to'g'ri, hamma ham bitta joyga olgani mablag' yetmaydi, lekin kutib yurgan aka-ukalarimiz kechirasiz, chang ketdi-da bet. Agar mobodo shunaqa insonlar bo'lib qolsa, mana ko'ringlar. Bexijolat 8.5 milliondan bemalol olishlaring mumkin. Endi bitta paltadashkasi ham bormi deyishlaring mumkin. Paltadashkasi ham bor orasida kattaroq variantlardan. Lekin passoslardan ko'proq. Bemalol. Ammo bo'ladigan suyak buzuq bug'alarimiz degan. Avlukol, Greyfurt, yana qanaqasi bor bu yerda. Simeshin sementalini ko'rganda bo'ldim hali orasida. Shunaqa variantlardan shoxtori bor. To'qoli aksiyada to'qol ko'pi. Endi biz bu yerda hozir biz O'zbekistonda ko'pchilik shoxlar unaqa bunaqa deydi, aslida unaqa emas. Chet davlatlarda misol uchun shoxi bormi, to'qoli bunga umuman ahamiyat bermaydi. Gazni bosib boqadi. Dastavkalar nima qilamiz aka? Dastavka aka to'g'risi Namangan ichiga bor. Namangan viloyati bo'yicha bor-da. O'zingizlarda mashina yo'q-da? Bor, u mashinamiz bor, endi uzoqqa qiynalib qolyapmiz. To'g'risi gap o'tgan safar Ponni Anjon Farg'ona yozayvon qilib tarqatdik-da. Yo'ldagi qiynalib qoldik ancha. Bo'ldi, bo'lsin. Yo'ldagi angushlar qayerga ketdi aka u? Samarqandliklar birotalar olib ketishdi uni. Samarqandga? Ha. Uni tanlab oldim, qanday oldim? Yo'q, bitta mashina bay olishdi. Ikkita Isuzu edi, bitta Isuzudagini turish uchun olib ketishdi. Bo'ldi. U ham bo'ladi. Juda yaxshi. Demak, aka bo'lmasa bular kirgizib o'taylik. Angushlar bu yoqqa olib chiqamizmi, uchta ko'rsatamizmi? Farqi yo'q, aka, mana shu yerga olib chiqaveramiz. Bitta olib chiqib qo'yamiz, aka, iloji bo'lsa. Anguslarimiz ham juda zo'rlaridan kelgan. Zo'rmi? Ha. Bo'ldi, xudo xolasa. Bu ham aksiyada, xudo xolasa. Nasib bo'lsa. Hozir bitta bundan fotoseksiya qo'yalik, rasa zo'r tuzib qo'ydi bular. Ma. Qarang, bismillahirrohmanirrohim. Hurmatli obunachilar, mana Abeddin Angus deganlar uchun bu yerda 15 bosh anguslarimiz. Nasib bo'lsa. Voy, qalaysiz. Jonivorga qarang, mazza qilyapti. Kipelibdi, sepib berishuvdi. Yalavoryapti bular. Hozir bulardan tashqariga olib chiqamiz, hurmatli obunachilar, hammasini tashqariga olib chiqib, bonusni ko'rsatamiz. Hozir haligi joyga olib chiqamiz, hech qayerga ketolmasligim shu yerda. Silos o'rniga. Haydovamizmi aka bularni? Ketdik bo'lmasam. Olib chiqaylik. Yechlamni ko'rsatib qo'yding mana. Kepe, sepib yerda hammasi bir xil yeyapti. Zo'r o'zgarishlar, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, sekin semkamizdan boshlab oldik. Mana jonivorlar chiqishgan bilan. Mana chiqyapti bular. 15 bosh Abeddin Angushlar. O'tgan safargilarga nisbatan kattaroq bo'lgan bular. Kattaroq bo'lgan, ammo toza Abeddin Angushlar ekan. O'tgan yillarga nisbatan chi kattaroq ekan aka? Ha, bu safar polvonlardan kelgan. Polvonlardan kelibdi? Ha. Olmam variantlardan kelibdi. Qani. Yuringlarchi. Haydi o'ring. Yo'l. O'ta baqvatlar ketdi bu safar. Mana qarang. Yaqa urvotdi. Ketdi. Oh. Yomon yuguryapti bular, ha? Hurmatli obunachilar, sekin chiqarib oldik. O, bular. O, jonivorlar. Ishtahasi o'ta zo'r ekan lekin bular. Mamla qarang. Turish qarang buni. Qalays? O, jonivorlar, jonivorlar. Top toza Abeddin Angushlar. Qop qora deydi-yu. Shunaqa variantlardan kelibdi bular. 15 bosh. Narxlarni hozir bilamiz.
dastlabki xizmatining boshqasini xudo xolasa bemalol. Bular nech bildan aka? Aka, bularimiz ham aksiyada. Aha. Bularni 15 million oralarda bor. 15.5 17liklari ham bor. 17liklari ham bormi? 17liklari ham bor. Endi unaqa narx qo'ymaymiz. Aksiya bo'lmay qoladi unda. Kattasiga 15.5. Kattasiga 15.5. Ichida bir ikkita 14ligi ham bor. İçide. Ha. Agar 15 boshni bitta joyga olib qo'yaman desa, bunaqa toza angislar kelib qopdi mana. 15 bosh bitta joyga biz 14.5 dan beramiz. 14.5 dan? 14 dan shuni berib oling dastlabki sizdan. Yo'q, unda unda qiynalib qolamiz. Namanganda o'zida qoldi mana, Yangiqo'rg'onda. Unda sal qiynalib qolamiz. Ishga bo'lmay qoladimi? Ha. Kelishamiz, xudo xolasa. 14.5 dan Angrenga dastlabki qilib berasizmi? Qilib beramiz. Xudo xolasa. Toshkentgacha qilib beramiz. Toshkentgacha. Angrenlar kelarimiz ham bor. Angus yaxshi boqishadi. Zo'r boqadi. Samarqandlik bovullarimiz bor bizdagi xonlar. Bu yerda hozir. Nima deysiz aka? Bu yerda men qarasangiz, mana shular 17-18lik mollar aslida-da. Manalar, ha? Ha. Ish kattalarini 15.5 qo'yamiz narxini. Bu juboylar qancha qanchadan aka bular juboy bo'lsalar? Endi aqda 340 kilo yo'q bu yo'q bo'lgan. Aha. Endi hozir bilmayman. Bular joy unaqa qattiq qiynalmadi ham. Bular zo'r keldi. Yaxshi keldimi? Tez o'tdim postdan. Ha, bular tez o'tdi. Bir kunda o'tib ketdim bular? Ha. Shuncha itlar yaxshi ekanda. Ha. Joy unaqa charchoqdi ham mollar unaqa emas. Yaxshi turibdi. Mana qarang. Asa tulashni boshlabdi joy bular-a? Rosa yem yeyishga keldi-da. Bularda anaqa qilmadi, emlamadingizmi hali endimi? Yo'q, emlamalar bo'lmadi hali. Qilib qo'yasizmi bugun? Ha, hozir qilib yoramiz. Doktor kelyapkan. Hammasini bir qator ko'rigidan o'tkazib qo'yamiz. Hammasini, xudo xolasa. Hammasini emlatib qo'yamiz issiqlikka aslamda. Bo'ldi, issiqlikka, bitkanasiga. Hozir kelyapti, o'zi qilib yoramiz. Bo'laveradi. Nasib bo'lsa, xudo xolasa. Mashina bo'lsam yo'qchi menga, hojam yo'q, zo'r ekan. Bularni kelib ajratish ham qiyin bo'ladi. Hammasi bir-biriga o'xshaydi, qarang. Faqat quloqdan nomini eslab qolasiz bo'ldi. Iloji yo'q boshqa. Samarqandga 15 milliondan berib yubordik. 15 dan berdingiz? Ha. Dastlabki kimdan bo'ldi? Dastlabkani qilib berdik, to'g'ri. Qilib berdingizmi? Ha. Isuziga yuklagan edik. Samarqand qayerga? Shaharda o'zigami yoki boshqa nimagami? Tumangami? Menimcha rayon nimadir dedi, esimizda yo'q. Ha, shopir olib ketdimi? Ha, o'zi olib ketdi. Hay, yaxshi. Urgutmasmi, Urgut? Shu taraf bo'lsa kerak. Shu taraf. Urgutdan kelamiz, ko'p o'qishadi bunaqani. Urgutdan. O'tgan safargini so'rashuvdi, ketib qoldi bu safar ayting deyshuvdi, berdik o'shilik. Yaxshi. Bir kishi oldimi? Ha, bir kishiga. Bo'laveradi. Akalarimiz nomerlari ekranda bo'ladi. Hurmatli obunachi aloqa qo'yish qolsa, WhatsApp, Telegramlar bor aka? Bor, bor. Musofirdagi akalarimizga telefon qilsa, qilib berish ilojisi bor-a? O'tgan safar rosa sotdik ashi musofirdagi akalarga. Ha? O'zlari kelishmadi? O'zlari kelishmadi, uylariga olib borib, bog'lab berdik pulni, keyin kartadan tushirib berganlari bo'ldi. Bankdan tashab berganlar bo'ldi. Ha, bankdan tashab berishdi, uydan berib yuborishdi. U ham bo'ladi. Hammalar xursand. Xudo xolasa. Xursand bo'lishsin. Chetdan rasmga olaymiz sizlarda. Alaysizlar. Asad rasmga tushadigan ekan bular. Shunaqa gap, hurmatli obunachilar, hammamiz cholvomizga Allohim baraka bersin. Hammamizga shunaqa bo'lib qoladigan boqish nasib qilsin. Boshqa mol yo'qmi aka? Yo'q, yo'q. Shular a? 14 dan har Greenford Avlikollardan kelyapkan yo'lda. Bo'ldi, sheriklar ham 14 bosh dedingizmi? Bugun tushadi, xudo xolasa, yetib keladi. Xudo xolasa. Rahmat aka, bozoringiz bersin sizga ham.